Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Xiaomi kompaniyasi yaqinda o'zining Xiaomi Mi 10T hamda Mi 10T Pro flagmanlarini taqdim etgan haqida ma'lumot bergandik. Ulardan tashqari kompaniya ularning soddalashtirilgan versiyasi Xiaomi Mi 10T Lite modelini ham keng jamoatchilikka ko'rsatgan. Bugungi videoda ushbu smartfonning texnik xususiyatlari va narxlari haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Garchi nomidagi yengilligi bilan yana farqlansa-da, Xiaomi Mi 10T Lite o'z dizayniga ko'ra yangi flagmanlarga ega emas. Balki yaqindagina chiqqan va eng ommabop smartfonlar reytingidan joy olib kelayotgan Poco X3 modeliga o'xshaydi. Tabiiyki, uning texnik xususiyatlari ham narxi ham shunga yarasha. Xiaomi Mi 10T Lite diagonaliga 677 duymlik IPS matritsali displeyga ega. Ekranda kadr yangilanish shastotasi 120 Hz, tasvir uzatish aniqligi esa Full HD Plus formatida. Uning 6 kamera tirqishi ham displeyning burchagiga emas, balki yuqori qismining o'rtasida joylashgan va 16 megapiksellik datchikka ega. Arzonlashtirilgan flagmanning ham bosh kamerasi soddaroq, 64, 8, 2 va 2 megapiksellik sensorlarni o'zida jamlagan. Smartfonning 4820 mAh akkumulyatori 33 wattlik tezkor quvvatlash texnologiyasi bilan ta'minlangan. Mi 10T Lite barmoq izi skaneri korpusining yon qirrasiga joylangan. Xiaomi bu modelni ham infraqizil datchigi hamda NFC moduli, shuningdek, Hi-Res audio sertifikatsiyali stereodinamiklar bilan ta'minlangan. Xiaomi Mi 10T Lite modeli Qualcomm yaqindagina namoyish etgan Snapdragon 750G protsessorli bozordagi birinchi smartfon bo'lyapti. Mazkur chipset Snapdragon 730G va 732G modellarining davomchisi bo'lib, 8 nanometrlik texnojarayon asosida tayyorlangan. Protsessor jamlanmasiga yuqori 2.2 GHz chastotali samaradorlikka ega bo'lgan 2 ta Cortex A77 yadrosi, quvvat tejovchi 1.8 GHz chastotali 6 ta Cortex A55 yadrosi hamda Snapdragon X52 rusumli 5G modemni o'z ichiga olgan. Xiaomi Mi 10T Lite xotira hajmiga ko'ra 2 xil variantda taklif etiladi. 664 hamda 6128 GB. Har ikkalasida ham operativka uchun LPDDR4X, doimiy xotira uchun esa UFS 2.1 standartdagi chiplar tanlangan. Bu smartfon ham qadoqdanoq Android 10 bazasida tayyorlangan MIUI 12 grafik qobig'i asosidagi prosessorga bilan ta'minlangan. Xiaomi uni oktyabrdanoq Yevropada sota boshlaydi. Narxi esa xotira hajmiga ko'ra 279 va 329 Eurodan boshlanadi. Savdosi boshidagi flash chegirma bo'yicha dastlab 249 Eurodan olish mumkin. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.